Mana shu Umidjonni ko'rib turibsizlar, ham 17 yoshda. Shu videoni tuzormanglar, iltimos qilaman sizlardan. 700 dollarlik elektromobillarimizni obunachilarimiz Mana shu Umidjon Faqat Namanganda emas, boshqa viloyatli bo'lsangiz ham yutib olsangiz bo'ladi. Birinchi o'ringa Umraga tekinga yo'llanma, ikkinchi o'ringa Dubayga tur sayohat, uchinchi o'ringa Turkiyaga bilet. Voy, shunchaki shu videoni 10 ta tanishingizga jo'natasiz. Kommentga bir 3-4 ta yaqiningizni belgilang-da. Jigar. Alohida ekan. Ko'rishlar mumkin, biz hozir nos tayyorlanish uchun qilinadigan mana shunday tamaki degan mahsulotni ichida turibmiz, dalani ichida. Juda ham katta joyda yetishtirilar ekan. Bu videoni nos shekar do'stlaringga tashlab qo'yinglar. Menga obuna bo'lishni unutmanglar. Mana shu bagdan hozir 10 ta 15 ta olamanda uyda quritib ko'raman. Lekin men nos chekmayman. Obuna bo'lib qo'y. Faqat Namanganda emas, boshqa viloyatli bo'lsangiz ham yutib olsangiz bo'ladi. Birinchi o'ringa Umraga tekinga yo'llanma, ikkinchi o'ringa Dubayga tur sayohat, uchinchi o'ringa Turkiyaga bilet. Voy, shunchaki shu videoni 10 ta tanishingizga jo'natasiz. Kommentga bir 3-4 ta yaqiningizni belgilang-da. Jigar. Namangandagi Zakki Stores'da Air Ticket tur joylashgan. 10 yildan beri ishlashadi. Siz xohlagan sayohatni, turlarni, biletlarni tashkil qilib berishadi. Eshitishim bo'yicha Namanganda nomer 1 tur kompaniya hisoblanar ekan. Hoziroq profiliga podpiska tashlab qo'ygan bo'lishi shart. Shartlarni qildingizmi? Like bos. Muncha zo'r. Bunaqa необычный savollarni qatn topasiz, a? Sen ham cho'zagasan. Rahmat jonim. Shuning uchun ham sizni yaxshi ko'raman-da. Quruq rahmatmi? Yo'q, quruq bo'lmaydi. Sizni ham xursand qilaman. Kiring. Yuringlar. Oyoq tegan ehtiyot bo'linglar. Oyliginglar o'z yo'liga, men o'zim ham sovg'a beraman. Faqat shuni tez tozalab bersanglar zo'r bo'ladi. Muncha zo'r. Bunaqa необычный savollarni qatn topasiz, a? Sen ham cho'zagasan. Rahmat jonim. Shuning uchun ham sizni yaxshi ko'raman-da. Quruq rahmatmi? Yo'q, quruq bo'lmaydi. Sizni ham xursand qilaman. Kiring.